qarovsiz ona mavzusini muhokama qilamiz bugun. Fuqaro Roziqova Guliston farzandidan norozi. Bundan 2 yil avval farzandim turmush o'rtog'ining hiylalariga uchib meni tashlab ketdi. Men farzandimni uyga qaytarish uchun ko'p harakat qildim, ammo foydasi bo'lmagach farzandimdan aliment talab qildim. Bir yil bo'ldiki farzandim hamon aliment to'lamaydi va menga qaramaydi ham, deydi fuqaro Roziqova Guliston. İkinci tomon vaziyatni butunlay boshqacha izohlashdi. Haqiqat kim tomonda? Farzand rostdan ham onasini tashlab ketganmi? Bugun oila a'zolari o'rtasidagi nizoga yechim berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Studiyamizga Qashqadaryo viloyatidan kelgan murojaatchi Roziqova Gulistonni taklif qilamiz. Marhamat. Mening yurtim telekanaliga murojaat qildingiz. Demak, farzandingiz turmush o'rtog'i gapiga kirib, sizni tashlab ketgan. Shu rostmi? Birinchidan men qiynalganim uchun bu televideniyaga keldim. Men bu televideniyaga orzu havas qilganim yo'q edim kelaman deb. Toshkentga kelaman deb men havas qilganim yo'q edim. 13 oktyabrga tug'ilgan kunimga kelinni tushirib oldim. Tushirtirib oldim. Kelinni tushirgandan keyin 13 oktyabrga tushirgan bo'lsam 2 kunga kelin uy olmay otasini uyiga bordi. Bala dedim, chillalisan dedim, borma dedim, uyotsan dedim. O'g'lim telefonda televizorga otib yordi. Nimaga qo'ymaysiz ena deb. Ha bor dedim. 3 oy meni kelinim elantirib o'tirdi. Uyni xola soting dedi. Uyni kechirasiz. O'g'lingizga kelinni mendagi ma'lumotlarga ko'ra sizni tanlovingiz bilan ana shu qizga o'g'lingiz uylangan, to'g'rimi? Ha. Xo'sh, muammo nimadan boshlandi? Muammo shu, bu yoqqa yashamayman dedi kelin. Opamni ikkinchi qizini kelin qiluvdim. Erta o'lsam etakimni yopadi deb. Etakimni yopkindi o'rniga o'g'limni ertirib olib ketdi. Bu kunimdan o'lganim yaxshi. Shunda ayolini gapiga kirib o'g'lingiz sizni tashlab ketdimi? Xotinni gapiga kirib tashlab ketdi. Aliku bitta o'g'lim. O'nta o'g'lim bo'lsam turmush o'rtog'imday bo'lolmas ekan. Turmush o'rtog'imni o'tirgan joyiga zor bo'ldim. Qani endi xudo so'raganga turmush o'rtog'ingni jonini olaymi? Seni joningni olaymi deganga o'zimga rozi bo'lar edim. Tushunarli. Farzandingiz bilan bir gaplashib, demak vaziyatni yaxshilashga, aslida onasi ekanligingizni o'sha kadr ortida menga aytganingizdek 9 oy qorningizda ko'tarib, demak dunyoga keltirganingizni aytib, uni qandaydir bir vaziyatni yaxshilashga harakat qilib ko'rmadingizmi? Nima dedi u? Qornimga 9 oy kunda isg'iga ko'targanim qayoqqa ketdi ya? Voyaga keltirganim qayoqqa ketdi ya? Turmush o'rtog'im o'lguncha men o'lsam bemas edim ya? O'zidan o'zi katta bo'lib, o'zidan o'zi voyaga yetib, xotin olgan yo'q, bir azob minam men katta qiluvdim. Tushunarli. O'g'lingizdan tashqari katta qizingiz ham bor, to'g'rimi? Ha, va mening yurtim telekanaliga demak katta qizingizni yordam bilan bizga murojaat yo'lladingiz. Ming afsuski, demak u bugun studiyada ishtirok eta olayotgani yo'q va lekin bizga demak maxsus video yo'llagan, vaziyat haqida o'z munosabatini bildirgan. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Marhamat. Assalomu alaykum. Men ukamni bilmadim. Men uydan chiqib ketganimni bilmayman. Bunchalik meni qaramas edi ko'kka. Kelinimga men hech kim to'g'ri onamga qaramagandan keyin balki bir yomon gapirgandirman, lekin hech qachon onamga piyola otmaganman, menga tuhmat qilgan. Men yomon ekanman, nimaga onam tashlab ketdi? Kelinim bir yil yashagan bo'lmasa, 2 oygina, 3 oygina yashadim, men unga qanday kun bermayman? Katta rahmat. Demak qizingiz hali biz bu mavzuni ochmasimizdan o'zini oqlay ketdi. Ya'ni
Kelin bilan suhbatlashganimizda ham kadr ortida qaynopasi ayniqsa kun bermagani haqida gapirgan. Haqiqatdan ham qizingiz va kelin bir-biri bilan chiqisha olmagan rostmi? Ya kızım ötürgen ya kelindi tüşürgenden keyin mayli ena şu kelinsizdi karasın de tek istelge işge bordi toşkenge işge bordi bir kunam kızım ötürgen yok bir kunam ötürgen yok kelin oğlum toşkenge yurar idi özüm uydu kuflap yatar idim kelin pastayan otasını uyge yurar idi bir kunam oldum ge kelin yatkan yok. Demek ki kaynopasini haqida gapiryapti. Kaynopam menga yashashga bermadi, kun bermadi deyapti. Nima uchun? Qizim o'tirgan yo'q. O'tib tegistelga ishladi. Anavga, Toshkentga ishladi. Bir kunam biror marta o'rtasida qandaydir nizo yuzaga keldimi? Yo'q, yo'q, nizo bo'lgan yo'q. O'g'limdi. O'g'lim qizimni urdi. Hayla selsovet kelib, bir opaxonga. Xolajon, savol bersak maylimi? Qiziz turmushga chiqqan bilan siz bilan yashaysizmi qiziz? Bitta-bitta savol beraylik. Qiziz turmushga chiqqan bilan yoki siz bilan yashaysizmi? Bilmay ajrashib keldi. Hozir siz bilan yashaysizmi qiziz? Ha, 3 oydan beri öpkasi teshilgan balnisaga yotibdi. Qarindoshingizni qizini qilgan ekansiz, ha? O'zingizni singlingizni. Demak, ko'z otingiz opamda ikkinchi qizini. O'zingizni oldida o'sgan, muomalasini bilgan, xulq-atvorini bilib olgansiz, to'g'rimi? Ha, na. Nimaga unaqa nima bo'ldiki, shunaqa siz yaxshi ko'rgan, havas qilgan, ko'zingizni o'ngida o'sgan qiz sizga butunlay teskari bo'lib oldi. Ham ko'rgansiz, tanigansiz, ham o'zingiz kelin qilgansiz, ham jiyaningiz hisoblanadi. Opam qildiruvdi. Bitta sababsiz hech narsa bo'lmaydi. Odam birdaniga o'zidan o'zi o'zgarishi mumkin emas. Opam qildiruvdi. Erta singlim ölsen etakin diyopadi deb aytaman ku etakim diyopkindi o'rniga o'g'lim diyartirib olib ketishdi. Onaxon assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. O'g'lingiz nima ish qiladi sir bo'lmasa ayajon? O'g'lim Toshkentga, Buxoroga, Samarqandga, Abiyomga qurilishga ishlaydi. Qurilishga ishlaydi. Ha, qurilishga ishlaydi. Balki shu yolg'iz qolishdan qo'rqib, yeng kelinchi eri bilan chiqib ketgandir. Kim? Keliniz. Ye kelin erim Toshkentga ishlab yotibdi. Men sizni oldingizga o'tirmayman deb kunda dadasiga telefon qilishdi. Kunda dadaga telefon qilishdi. Oyoq ostiga mashin bor kelib olib ketaverdi. Qizim uydan chiqqan qiz chiqidan nari uyga o'tir qaynananga qara demadi. Onaxon bitta savol. Qancha yashadi keliningiz siz bilan to'ydan keyin? 6 oy o'tirdi. 6 oydi ichiga ota onani uyiga yashadi. Bir kun uyimda yonimga o'tirgan yo'q og'a. Onaxon bitta savol. O'g'lingizni necha yoshda uylantirdiz? O'g'limdi mana shu 22 oktyabr oyiga. Necha yoshda? Yoshi necha dedi? Yoshi endi 22-sini necha yoshga kiradi? Uylanmasdan oldin, to'ydan oldin o'g'liz bilan sizni orangizdagi munosabat shunday lekin yaxshi ko'rar edi. Shunday kosaga opasi ovqat susa, kosadagi go'shtni ovqatni menga solar edi. Enajon siz yeng, men uyoq buyoqdan yeyman deb. Sizga juda mehribon bo'lgan ekanlar. Men o'g'lim tashlab ketadi deb o'ylamavdim. Mehribon bo'lgan ekanlar. Nima sababdan 6 oy ichida birdaniga o'zgarish. Xotin oldi-yu og'a aynidi, bilmayman. Onaxon unaqa demay, bir savol. Siz aytdingiz, opa-singillar quda bo'lgan ekansiz, shundaymi? Ha, ha. Mana siz ko'ch-ko'rani yig'ib ketdi, to'ydan oldin yaxshi edi, to'ydan keyin. Opajoningiz bormilar? Hayotmilar opajoningiz? Opam borlar. Qanday ularga aytdingizmi, unaqa qilmasin, qarasin deb gaplashdinglarmi opa-singil sizlar ko'chiga? Opam va'da berishuvdi. Men ertaga kirdim, seni qaraydi, o'lsan ko'madi deb qilmadi-da shu ishni. Hozir qanaqa munosabatdalar opangiz sizga? Qanaqa munosabatdalar? Opam hozir telefon qilishmaydi. Chiroyli bitta narsa. Ayrim onalar, demak, ko'pincha kelinidan farzandini rashk qiladi, qizg'anadi. Bu holat haqida ko'p eshitganmiz. Balki siz ham o'g'lingizni rashk qotgandirsiz, qizg'anayotgandirsiz kelindan. Rashqib nima qilaman? Rashqib nima qilaman? Hayot o'tiraversin edi, meni qarasin edi, men qarang, o'g'lingiz sizni boqishi uchun, parvarish qilishi uchun qattadir o'zi ishlaydimi? Ishlar edi. Qayerda ishlaydi? Toshkentda. Hozir ishlaydimi?
hozirim Toshkentga, Buxoroga, Samarqandga, Abiyomga qurilishga faqat ishlaydi. Tushunarli, kadr ortida lekin u bilan gaplashganimizni umuman hech qayerda ishlamasligi haqida gapirdi. Yo'q, ishlaydi. O'g'lingiz bilan qiz keliningiz yaxshi yashaydimi o'zaro? Ular yaxshimi ikkalasi? Bilmasam, ketgan yaxshi yashaydi. Yo'q, siz bilan yashayotganda ikkalasi yaxshimidi? Yaxshi edi, yaxshi edi. Onajonim, assalomu alaykum. Xo'sh, siz aytyapsiz, 2 kunda yo'q ketdi onasiniki deyapsiz. Siz o'zingiz xohlab berdingiz bu qizni. Agar siz o'g'lingizni qizg'anmasangiz, siz ularning munosabatiga yaxshi bo'lgan esa hech qachon bunaqa munosabat kelib chiqmasdi, onajon. Bu yerda sizning ham aybingiz bor-da. Siz o'zingizni oqlashga harakat qiling. Ikkinchi tomonni eshitmasdan turib bunaqa xulosa chiqarmaydi. Keling, yaxshilik ikkinchi tomonni ham eshitamiz va ularning ham haqiqatlarini bugungi mavzu bo'yicha tinglashga harakat qilib ko'ramiz. Farzandlari Suhrob Shodiyevni studiyamizga chaqiramiz. Marhamat. Biz aynı vaqtda Xorazm viloyati Xiva shahri Chanqala tarixiy majmuasining asosiy darvozasi yonginasidamiz. On iki yillik tajriba va 3 yillik mehnat natijasida Nutva kompaniyasi ko'plab insonlarning dardiga malham bo'ladigan biologik faol qo'shimchani ishlab chiqdi. Xorazmlik hamyurtlarimiz Nutva biologik faol qo'shimchasini iste'mol qilib, salomatliklarida o'zgarishlar sezganliklarini aytishdi va bunga aniqlik kiritish uchun biz manzilga yetib keldik. Suhbatimiz siz uchun manfaatli bo'lishiga ishonaman. Suhbatning to'liq ko'rinishini Nutva kompaniyasining YouTube'dagi sahifasi orqali tomosha qilishingiz mumkin. Nutva biologik faol qo'shimchasi ko'ksa artroz, son chanoq yemirilishi va gana artroz, tizza yemirilishi, poliartrit, bo'g'im yallig'lanish, osteoporoz, suyak mo'rtlashishida sizga yordamchi bo'la oladi. Suhrob Shodiyev, demak, onangiz va opangiz tomonidan mening yurtim telekanaliga murojaat keldi. İlk savolim, qayerda ishlaysiz? Hech qayerda ishlamayman. Qayerda ishlagansiz? Oldin ishlaganman. Tushunarli, e'tiboringizni mana bu sarloxaga qaratmoqchiman. Qarovsiz ona va bu sarloxa to'g'ridan-to'g'ri sizga bag'ishlangan, sizga qaratilgan. Nima deb o'zingizni oqlaysiz? Men hozir hech qayerda ishlamayapman-da. Hozir hech qayerda ishlayotganim yo'q. Onangizni haqiqatan ham qarovsiz qoldirganingizni tan olasizmi? Boshida bunday bo'ldi-da. Boshida birinchi marta uylangan paytda hech janjal ham bo'lmas edi. Keyinchalik bir kun opam akamlarning uyiga ketdi. Keyin nevaralari ne hamsiyani uyga olib ketdi-da. O'sha payt ovqat qilishuvdi xotini. Keyin bir payt onam ham uyda yo'q edi. Onam ham uyda yo'q edi. Keyin onam opam bilan uyda edi. Keyin opam akamni kelinlari bilan ketdi. Keyin telefon qilib chaqirdik. Opa, ke ovqat tayyor bo'ldi, kelib yegin, issiqqina deb chaqirdik. Keyin vaqtida kelmadi. Keyin onamni ham chaqirdik, onam aytdilar, "Boring, keyin boraman, sizlar yeringlar" deb aytdilar-da. Xo'p deb biz o'tirib choylarimizni ichdik. Keyin oradan ancha vaqt o'tdi, opam keldi. Keyin onamni ham chaqirib olib keldik. Uyda mantiq qilibdi xotinim. Keyin onamni chaqirdik, o'tirib ana o'qib yotibdilar, ovqatni olib keldilar. Keyin bir payt onam aytdilar, isitmay olib kelavergan ovqatni dedilar. Opam aytdi, sen dedi, ering bilan dedi, issiqqina mantini yeding dedi, sen dedi, bizlarga dedi, sovuq ovqatni olib kelding deb gapirdi, haqorat qildi. O'shandan keyin janjal boshlandi. Keyin onam yig'ladilar. Opamga aytdim, chi, onam mazalari bo'lmayapti, asab qilmagin onam dedi, deb aytganimga sal surib yuborganimga keyin bir shapaloq qaytarib urdi, keyin asam buzilib, keyin men urib yubordim. Opangizni? Aha. Keyin xotinimga aytdi, sen nogiron dedi, qo'ling qiyshiq dedi, shu anov bilan dedi, ovqat qilding, unday bunday deb gapirdi. Keyin jahlim chiqib. Nima degan konstitutsiyada? Ota-ona farzandi balog'at yetgungacha javobgar, mas'ul. Balog'atga yetgandan keyin ota-onasini farzand boqishga majbur. Siz bajaryapsizmi shu ishingizni? Bu birinchi tomon. Diniy tomondan nima deyilgan?
onenge, onenge, onenge deyilgan. Qaysi tomonni qo'yasiz? To'xtay, hozir siz aytganingiz to'g'ri, to'g'ri. Lekin bu yerda boshqa narsa. Bu yerda direktiv ona va infantil bola turibdi. Ya'ni buni tashqi ko'rinishi 22 yosh. Miya kichkina. Chunki ona o'ta bosim, talab qilish, ruxsat bermaslik, hamma yo'qni kontrol qilish, hamma yo'qqa aralashish, u erkin fikr bermaslik orqali infantil shaxs tarbiya qilib qo'ygan. Bu bola o'zi mustaqil bo'lib, mas'uliyatni bo'yniga olib, ayoliga tur istibki, tur mandoq qil deya olmaydi. Bu bolacha tashqarisi katta xolos. Bu yerda kim? Onani o'ta kuchli bosimi. Shuning uchun bu bola qila olmaydi unaqani. Siz aytgan narsa qila olmaydi. Men opamning gaplariga qo'shilaman. Yana bu yerda qayin singlingizmi? Opangiz ham bor-a? Opa ham aralashuvi bor-da bu yerda. Ikkita oilani bemalol yashashiga xalaqit berilyapti, mani fikrim. Lekin agar o'sha opa ham aralashmaganda qanaqadir sababchi deb o'ylayman men. Kattalarning vazifasi nasihat qilish va birlashtirish. Agar shuni birlashtira olmasa, yaxshisi tinch qo'yish kerak. İki yaqqa ayırıp, ayoldan erni, erdan ayolni ko'nglini sovutgandan ko'ra baribir o'g'il onaning gapiga quloq soladi-da. Xohlaydimi, yo'qmi, toma versa baribir ta'sir qiladi. Shuning uchun agar birlashtira olmasangiz, yaxshisi tinch qo'ying deyman. Men sizni tushunaman. Sizga hech qanaqa qarshi gap aytmayapman. Lekin sizni talablaringiz edi, bitta oila buzilib ketmasin. Bajonim, agar buni tinch qo'yish kerak bo'lsa, unda 9 oy ari yemi, yedirmi, ichmichi to'xtab turing. Sizlar umuman boshqa narsa haqida gapirasizlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Butun O'zbekiston ko'ryapti sizlarni. Bunda ertaga meni tinch qo'ydim, men bitta farzandlar paydo bo'ladi. To'xtang. Biz nasihatni ko'proq farzandlarga berishimiz kerak. Xo'p, sizni eshitdik, qarang, tinch qo'yish haqida gap ketmayapti. Psixologimiz aytmoqchiki, e'tibor qilgan bo'lsangiz, gapni ma'nosini sizga tushuntiraman. Turmush o'rtog'im vafot etgan deyaptilar. Birinchidan, nima uchun o'g'il bola bu darajada hissiyotga berilyapti? Otani tarbiyasi yetishmagan oilada. Birinchidan, ikkinchidan turmush o'rtoq vafot etgandan keyin ayol sifatida o'sha mehrni ikki barobar farzanddan kutyaptilar. Aytilmoqchi bo'lgan narsa, turmush o'rtoqqa beriladigan mehrni farzanddan emas, bola sifatida faqat talab qiling degan narsa aytilyapti. Tinch qo'ying deyilmadi. Butun O'zbekiston ko'rsa ham men aytaman, chunki bolani tarbiya qilib mustaqil bo'lmaganiga, mana shunaqa bemehr bo'lganiga ozmi ko'pmi kattalar aybdor. So'raymiz. Onangiz biron marta xotiningni qo'y deb aytganmilar? Qo'y deb. Xotiningni qo'y, ajrash deb aytganmilar? Boshida bunday bo'ldi-da. Boshida bir marta chiqarib yubordilar ustozimni uyiga. Endi birga ishlardik-da. O'sha kishini uylariga borib bir hafta yashadim. Bir hafta. Xotinim bilan yashadim-da. Chiqarib yubormaganidan keyin. Shunda sizni oyingiz haydab yubordilarmi uydan? Chiqarib yubordilar. Aniqlik kiriting. Nima bo'ldi shu voqeani haydab yuborishlariga sabab nima bo'ldi? O'sha sovigan ovqat voqeasimi? Ha, shunday. Hop, keyin bir hafta ustozingizda yashadingiz xotiningiz bilan. Keyin ustozim aytdilar, endi u yoq dadam aytgandilar-da, bolam shu ustozing gapini o deb tushuntirib aytdilar-da. Shu ustozimizni gapini ikki qilmas edim hech qachon. Keyin o'rtada onam mazalar bo'lmay qoldi. Keyin men o'zi qaytib kelmayman deb chiqdim. Keyin u bilan ustozimiz aytdilar, "Bolam, men qilsa ham onang bor. Mazalari yo'q ekan, borib qara" dedilar. "Xo'p, mayli" dedim. Bir marta shunday keldim uyga, "Chiq ket" dedilar onam. Chiqib ketdilar. Keyin qaytib bordim ustozim oldimga. Demak, onaxon o'zlari sizni uydan haydaganlar, to'g'rimi? Chiroyli, katta rahmat. Mana shu nuqtada keling, yaxshisi hozir murojaatchimizning kelinlari, Suhrobning ayolini studiyamizga taklif qilamiz va ularning ham o'z munosabatlarini bugungi mavzu bo'yicha eshitamiz. Studiyamizga murojaatchimizning kelini Dilnavoz Toshmatovani taklif qilamiz. Marhamat. Demak, o'sha kuni taom bilan bog'liq muammo bo'ldi va undan keyin qaynonangiz sizlarni uydan haydadimi? Qaynonamdan birinchidan men xafa emasman. To'g'ri, joy kelsa onam ham menga gapiradilar. Unda men xafa emasman. Lekin qayin opam nogironsan deb jiyanlarimni so'kib nima qildi-da? Nima nogironlik meni aybimmi? Seni qo'li qishiq qo'ling bilan qilgan ovqatni yemaymiz deb har kun tana dashnom qiladi. Qaynonamni mazalari yo'q deb aytolmas edim. Bir kuni ana qildilar.
pıçak bilen boynum getirdi. Bana bu kişi kurtarıp kaldı. Şunu hem kaynanamın aytkanım yok idi. Kaynanapayınız pıçak getirdi mi size? Ha, bana kıyam kıyam kurtarıp kaldılar. Şunu aytkanım yok kaynanamın. Mazaları yok deyip. Çünkü hammasi tinch xotirjam bo'layotgan bir vaqtda sizni katta qizingiz mana shu oila baxtiga ta'sirini o'tkazganini yuqorida so'radim. Siz inkor etdingiz, lekin mana hozir o'g'lingiz ham, kelningiz ham, demak, opalari aybdor ekanligini aytyaptilar. Sizning munosabatingiz qanday? Yo'q, yo'q. Chip pichoqni qo'liga olgan yo'q qizim. Hayotga qo'liga oy. Hozirgi shuni gaplariga qo'shimcha qilmoqchiman. Qizim, mana shu kelinni tushirgandan keyin mana tepamga xudo turibdi. Bir kunam uyga o'tirgan yo'q og'ajonlar. Bir kunam tekstilga ishladi, Toshkentga ishladi. Ena dedi, shu kelin sizni qarasin dedi. Bitta narsaki, siz bizdan bitta eshiting. Hozir men bu kishini gaplariga qo'shimcha qilaman. Psixologiyada kattalik pozitsiyasi bilan bolalik pozitsiyasi bor-da. Hakikaten insanlar 60 yaşta, 70 yaşta yaşayabdi. Lekin bolalik pozitsiyasida yaşayabdi. Mesela kattalar o'z o'rnida bo'lsa, demoqchilar bu kishi. O'z o'rnida degani, hozir siz ham yosh bola bo'lgansiz-da aslida. Siz jiddiy bo'lib, siz bularga o'tirib, to'g'ri yo'l ko'rsatib, bolam, mana buni bunaqa qilishing kerak, buni bunaqa qilishing kerak deb kattalarcha fikr yuritishingiz kerak. Hakikaten ham bizda sizni ham to'g'ri tushuningizlar, bu buni butun O'zbekiston ko'ryapti. Lekin juda ko'pchilik insonlarning muammosi kattalar o'z o'rnida bo'lmaganligida. Onalar fikr to'g'ri yurita olmaganda farzandlar qanaqa qilib yuritsin? Sizlar ko'p kitob o'qinglar, bitta narsani aytaman. Bu ayol beixtiyor shunaqa bo'lib qolgan. Aytiladiki, yosh bola o'zini kattadek his qilish xohlaydi-da, lekin to'xtanglar, inson yoshi katta bo'lgan sari o'zi tabiatan yosh bola, yosh odamga o'xshab qoladi. Erkalanishga muhtoj bo'lib qoladi. Uni anaqa parvarishga muhtoj bo'lib qoladi. Bu ayol hozir shunga muhtoj. Buni siz hozir jiddiy bo'ling, o'zingizni nazoratga oling, bularni tinch qo'ying deish bu noto'g'ri. Qayerda ishlagansiz degan savol. Buxoroda ishlaganman. Nima ish qilgansiz? Plita zavodga ishlaganman. Hozir nima uchun ishlamayapsiz? Ish yo'q, hozir ishlayotganim yo'q. Tushunarli, Dilshod Ahmedov, marhamat, sizni eshitmoqchimiz. Xola necha yoshsiz? 50 yoshga kirdim, mana 23 ga. Xola, lekin gapirishingiz haqiqatda 50 yoshga o'xshaydi. Gapga sechensiz, lekin biz hozir sizni 70-80 ga chiqqan deb xonaxon deb nazardan qo'yatuvdik. Hozir siz hali pensiya yoshiga ham yetmagansiz, to'g'rimi? Kasal boqishda o'zi bo'ladimi? Turmush o'rtog'im necha yil kasal bo'ldi? Qarri bilganda pari bilmaydi deydi. Xo'jayinim turmush o'rtog'im aytar edi. Meni ko'zim yumsa o'lsam bir martaga o'g'ling seni tashlab ketadi deb aytar edilar. Onajon, men 42 yoshmanda, 7 yosh katta ekansiz-da. Faqat o'g'ilga biz hozir qaratyapmiz kelin bilan. Aslida ota-onaga bog'liq hamma narsa Amirxon, onaga bog'liq. Ona yosh ekanlar-da. Har bitta onada qizg'anish bo'ladi. Men psixolog emasman. Men aktrisaman. Shunaqa rollarni o'ynayman. Shu xalq ichida yurganimizdan kelib chiqib aytayapmanki, onada gap ko'p bo'ladi. Men bu gapim bilan kechirim so'rayman. Onani yaxshi yomoni yo'q. Ona baribir yaxshi. Biz uchun tilla. Lekin farzandi o'zini fikri yo'q-da. Shu o'tiribdi gaplari dadil emas. O'shuning uchun men uzr so'rayman. Hali biz hech kimni muhokama qilmayapmiz. Biz faqat fikrimiz aytyapmiz. Yana bitta narsani aytib o'taman. Uzr Ben onaxon deb sizga murojaat qilaman. Siz onaxon demasligim kerak ekan. Aslida meni yoshim sizdan 5 yosh katta ekan. Pensiyaga chiqqanmiz. Ha, katta ekanmiz. Birdan 50 yosh deganlariga avvalambor siz gapirib, hozir anaqa qilganingizni eshitdik. Mana Suhrobdan eshitdik, kelinizdan eshitdik. Hozir bitta savol bermoqchiman. Agar ma'qul topsangiz, uzr avvalambor. Suhrobjon, mana shu mayli, dedi, bo'ldi, qildi, qaradi, qaynapa, opa hammasi. Shu narsalarni hammasini yig'ishtirib turib, shu qarovsiz ona degan nomni olmasinglar-da, siz bir o'zingizni, fikringizni bizga ifoda etib bering, nima qilish mumkin? Inson xato qiladi, shu xatoni qanday to'g'rilash mumkin? Nima deysiz, Suhrobjon, o'zingiz? Kelin posha, siz nima deysiz? Gaplaringizni eshitib juda ham sizga havasim oshdi. Men qaynanamni boqmayman deyotganim yo'q. Qaynanamni boqaman. Lekin nishonda emas. Nishonga meni hayotim xavfsizligiga kim ta'minib beradi? Nima uchun xavf? Necha marta urdi qaynopam deyapman-ku.
Niçin mert piyola bilen başımda urdu mu yok hala? Yok yok yok. Yok urgan yok urgan. Ha bir tanesi, ben düşünüşüm ki iki de akasiyen var ha bulanı. Üçte kaya mı? İki de akası var mı? Hocayınımda o hatuniden beş de kız, iki de oğul. İki de oğul var hocayınımdan, oturmuş ortağımdan. Sizin farzantlarınız yemez, sizi bitti oğuluyuz bari ha hakikaten. Ularım, Kudaga şükür, turmuş ortağımda hürmeti için ularım beni farzandım, ular diyem teslimiyim ama. Sizden haber alıp duruşadınız mı? Hürmetimde cahiga kıyadı. Hocayınım insül ötkazganga hamma balalarını çakırdı, agonilerini çakırdı. Eğer dedik şu hatun inan dedi, beni şunca yıl karattı dedi. Hop ona hop başka farzandlarıyız. Sizden gelip haber alışadı mı? Karışadı mı? Hazır bana karosuz mu duasız? Yetos ki turmuş ortağım mı? Başka farzandları var. Ular sizden haber alışadı mı? Ya bir töy pöy kısa, kızını töy kısa, oğulge kelin kısa hürmetimde cayge koyadı. Enacan kelin deydi. Ular özü minan özü hazır kim kimge karışadı. Beşte kız, ular diyem oylası bor. Ekte oğlum köyceğinin de balaları uyuge çakıradı, avukat koyadı. Ben sorayım Suhrab ki, Suhrab şunca paytan bir katta yaşamazsınız. Bazı kvartirede yaşadım ben. Hop, hiç katta işlemeyim andı deyiz. Demek hatunuz bilen bari bir kere öyle okat hisleti olur mu? Hatunuzu bakış ki pulla katta mı var siz? 700 bin pensiye aladı. 700 bin pensiye aladı da. Pensiye aladı, uçanı ana okulu bir atımız. Şöyle, siz kelinini bir yana deneyimiz, yani yakın karındaştan kelin çürgensiz, doğru mu? Gelin hazır stüdyomuzga kudalaringizni taklif qilamiz çünkü ularning ham bugungi vaziyat bo'yicha o'z munosabat borligini menga ma'lum qilishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, nima bo'ldi? Vaziyatni yaxshilash uchun harakat qilmadinglarmi? Har qanaqasiga ham begona emas ekansizlar qarindosh. Harakat qildim. Necha marta borib janjolni tinjitib keldim. 10 Mart mı 15 Mart'ta umman sabıkı kımadı. Bana kudamız neçi Mart'ta cevabını verdi. Keyin ben bağırıp kızımı opki ettim uyga. Bir haftadan, iki haftadan keyin bana Suhrab telefon kıp aytti. Ben hatunumdan ajraşmayman, poçok. Ben bağıraman dedi. Ben mayli dedim, bağır dedim, ke dedim. Kuartrağa yaşadı Toshkent mi Samarkand mı kayırga ekoy barıp bir hafta mı iki hafta işge baraman dedi ya kayıtıp geldi de konu badga kiyin bitti kuartra opke derdim ularga şu kiyelişmadı sabıkı kımadı. Şöyle bu aile buzuluşuyla kaynapaları kızınızın kaynapa sahibi darlığına etki yaptı. Bilmayman ona akajon. Borib 10 Mart mı 15 Mart'ta tinjitib Suhrabga nasihat berib keldim men. Qizingiz necha yosh? 97-chi yil. Tushunarli. Menda uzr, menda bitta savol bor edi. Kelinglar. Hech gap ochilish qiyin bo'ldi. Kelin. Hamma gap sizda. Gapirgan gaplar juda ko'p bilib turibman. Qani ochiqroq gapirib bering. Bizaga nima muammo? Nima qilsak to'g'ri bo'ladi, nima muammo chiqdi? Faqat ochiq ichingizdagini gapiring. Kerak emas boyagidek chala-chala gapirib qoldirib ketish. Hamma urush janjal menda bo'lmas edi. Ota-onam borishar edi. Qaynanam aytar edi, mana shu qizim bilan o'g'limni yarashtirgin deb. Hamma muammo opa-uka ekolari urishar edi. Dasturxon muammo demoqchimiz shunda. Opa ukalari ekolari urushar edi. Keyin qaynopam aytar edi, sen gizgizlading der edi. Menga keyin yopishar edi. Suhrobda sizga jijlagan bo'lib qolasiz. Ha, ana shunday qilaydi. Keyin siz bilan urishadi opa. Bir mashin kelsa ham, yo sen aytding der edi. Men opa qaynopam bilan ishim yo'q. Kim olib ketadi, kim olib keladi, o'z ishimni bilib qilib yuray ichidim. Shoshmay turing. Ochilmas. Faqat kengroq ochiling, tushunarliroq bo'lsin. Bir mashin kelsa ham sen suhrob ketding, ya'ni qaynopangizni har qanday mashinalar uyda oldidan olib ketganini suhrob bilib opasiga gapirsa, aybdor siz bo'lib qolardi. Shunaqami? Men gapirishim kerakmi siz o'rningizga bu gaplarni?
Açora gapiring ekspertlarga tushunishsin bular. Ana shunday qilib menga gapirar edi. Qaynopam. O'zi nima uchun ajrashgan qaynopangiz? Qaynopam birinchi turmushidan to'ydan bir kunmi keyin qaytib kelgan. Tog'asi kelin qilgan. Bilmay, ana uni men ayta olmayman. Necha yil bo'ldi? Ayta olmayman degan gap ketmaydi bu yerda. Bu yerda hammasi oshkora gapiradi. Qog'ozga o'rabroq gapiravering. Uni men bilmayman, ayta olmayman. Onangiz gapirma dedilar. Tojiki. Tojiki men ham kamtar. O'shaning uchun gapirma degan gapni unaqa qilmang-da. Yo'q, endi bular o'zini versiyalarini hozir gapiradilar. Yarim yil oldin yerga tegan ekanlar-ku. O'zini versiyasini bilmoqchimiz. Keyin ikkinchi turmushidan ham bilmayman, o'zi kelgan ekan. Unisini ham bilmayman, ikkinchi turmushidan ham. Uchinchisidan-chi? Unisini bilmayman. Uchinchi marta ham tekkanmi yerga? Yo'q, bilmayman, yo'q. Ikki marta tekkan. Nechta farzandi bor, qaynopangiz? Nechta farzandi bor? Yo'q, farzandi. Nega bilmayman deyapsiz? Jiyansiz-ku, bular aytyaptilar, opam qizim. Bular bilan bog'i keldimiz bo'lmagan. Bularni tanimas edik. Bobam, momamning uyiga borgan, opalarining uyiga menga kelin topib ber deyshgan. Menga qaraydi degan. Shu yerda to'xtang, bizni tushunmadim men hozir. Yo'q, hamma ham tushunmadi-yu, men ham tushunmadim. Opa singil bo'lsa, opamning qizini kelin qilganman deyapsiz. Bu kishi hamma og'oynalar bilan bordi, keldilar, yo'q. Momamlar ham bormas edilar. Araz bo'lganlar. Aslida rostakam opa singilmi? Ha, rostakam opa singil, lekin bir-bir. Ha, rostakam emas ekan, mana boshlarim. Onam, bu kishining jiyanlari, bu kishi xola bo'lanlar. Tushunyapsizmi? Momam bu kishi opalari, qaynanamning opalari. Qaynanam opalarining oldilariga borgan, meni momamni oldilariga menga navaralaringdan kelin qilishga ber deyshgan. Keyin aytganlar danamga bergan, kambag'al boq ana qiladi, qarasin deb nima qilgan, hech nimasi yo'q deb. Keyin dadam hamma narsani o'zlari qilib berishdi. Hattoki to'yini mol, boshqa narsasini ham dadam qilib berishdi. Ya mayli, u gaplarni qo'yring, kim qilib bersa ham baxtingiz bo'lsin. Faqat endi hozir shu ikkalinglar kelishib, shu ayolga, a, kelinlik qilib, bular o'g'illik qilib yashab tinchgina, bularni ham qiynamasdan, bular bilan o'tirsangiz bo'ladimi? Ha, mayli, dehqonobodga kelsinlar, men kvartiraga o'tiribman, ana shu yerga boqaman, lekin uyoqqa bormayman. Endi asli bu yerda muammo ajrashib kelgan qaynopalarida. Chunki ularni o'zlarining hayotlari bo'lmaganda, bu yerda ikkita yosh endi bir-biriga mehr qo'ygan ko'rinib turibdi, baribir ko'yini bor. I har xil mayda-chuyda, mana shu ovqat isigan, isimagan, bu juda unaqa hal qilinadigan muammolar, katta muammolar emas. Sizlar endi hayot boshlayotgansizlar, sizlar bir-biringizga mehribon bo'lib, agarda qaynanangizni ko'ynini siz olsangiz, suhrobsiz, baribir ona siz bitta o'g'ilsiz, onangizni o'g'illarisiz. Agar onangizni ko'ynini olsangiz, o'sha opalaringiz ham aralasha olmaydi hayotingizga. Hozir masala bunda bo'layotgan yo'q, gaplari to'xtab qoldi. Opa bilan bog'liq qanaqa holatlar sodir bo'ldi? Opa uki kelisha olmadi, siz aybdor qilindingiz. Bunaqa muammo bo'lib turgan paytda qaynonani ko'nglini oling, o'zaro yaxshi bo'ling degan narsa foyda bermaydi. Yana qanaqa holatlar bo'lgandi? O'zi 2-3 ta holat bo'lgan ekan. Hozir bu yerda ko'lashtirib yotibsizlar. Bir marta pelayotgan, tegmagan bularga, devorga tegan. Qaynonlar ko'rgan, ikkinchi marta aytyaptilar, pichoq tiragan deyaptilar, lekin bu hali isbotini topmadi, chunki pichoq tiraganini hech kim ko'rmagan. Po fakti unaqa katta janjal to'polon bo'lmagan. No, bular endi xafa bo'lganlar, erlari ketganlar, erlari ko'yini bo'shlik qilib, masalaning yechimi ketganlar. Mana shunaqa deb o'ylayman. Masalan, yechimi o'g'illarida. Bitta narsa, bitta yechimi. Keraklar shundoq qaraylik. Bular ikkalaligi yaxshi ko'rsa, kvartirada yashayotgan bo'lsa, mayli baxtini bersin, yashasin. Farzandli bo'lsin. Qaytib kelgan, anta turgan ekan-ku onajon, sen o'sha qiziq eshitdiga, shular bilan birga ardoqda yashasangiz, bular ham vaqt bevaqt topganini o'rtaga tashib, bular ham ishlasalar, sizga qarar axir. Yana bitta o'g'lingiz bor ekan. O'g'lim yo'q. Qayerga o'g'lim bor? Bitta o'g'il voyaga yetdi. Bitta o'g'lim bor dedingiz-ku, onaxon? Xotindan. Erlarini boshqa farzandlari bor. Ularni bitta o'g'illari bor. Rahmat katta, tushunarli. Biz bugungi vaziyat bo'yicha, demak, qo'shnilarning munosabatini eshitishga ham harakat qildik va ularning ham bu oila haqida o'z fikr mulohazalari bor. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Haqiqatan shunday uyni endi o'zlari qurishganda bu remontlarni, usti masalan shifrlarni, ichki, tashqi mana deraza ana remontlarini yordam qilingan, mahalla tarafidan yordam qilingan. Endi oilaviy sharoiti sal og'irroq bo'ladi. Uydagilarni tashlab ketgan, boshqa
onası hiç öyle işlemese. Bir opası var olayım, kesel hazır yatıptı. Ben size yatken eken, yardımcı muhtaç öyle. Bunda ailelerde hazır, siz kim haber olarken, siz kirmeseken, siz kelin karış kalemi yaptılar. Ne demek sebebi siz işlemiyorsunuz değil. Darahmetiz yok, ailege rüzgarı baş tartmakanızdan ki kubra bilişimiz bu için. Ayarları işlese gereğiz, böyle tamamen teminat bozu gereğiydi. Uğurluyuk miyiz, başka yamalı iş kımakanızdan ki. Sizge taklifim iştapın. Yani topamızıyız, Toshkent'e ben size iştap veremem. Şu ailene bitti, tikilenip geçiş için. Seher daromadli ish topsangiz, bularni ham tili sal qisqaradi. Chunki bugungi oylari alimentga topshirgan ekanlar. O'shaning uchun bular hozir men hech qayerda ishlamayman deb, go'rda kerilib gapiryaptilik 3 marta. Kvartira to'laylami, to'laylilar. Arendaga kvartira turganiki svet gazga to'laylilami, to'laylilar. Och o'tirishmagandir er-xotin. Ovqatlanishyapti, lekin bu degani o'g'il bola alohida chiqib ketib, baribir onasini qanaqa sharoit bo'lishidan qat'iy nazar onasini tashab qo'yish kerak emas. Bu erkak kishi, bu o'g'il, otalari o'lgan ekan, ona yolg'iz. Mayli opa bor, opa ishlayapti, opa o'z yo'liga. Lekin siz o'g'illik vazifangizni qilishingiz kerak. Xotiningizni boqvasiz, kuni xotga onangizni boqa olmaysiz. Kvartplata to'layapsiz u, arenda to'layapsiz u. Onangiz shunaqa ko'p ovqat yedimi yo boshqa qiladimi? Oldiga qari odam oldiga bir kosa ovqat qo'yib, bitta yaxshi gapirsa-chi, xursand bo'lib duo qilib o'tirishadi. Qanaqa yomon ona bo'lmasin, qanaqa yomon xotin bo'lmasin, bitta yaxshi gapirsa hamma muammoni yechimi bo'ladi. Hurmatli ekspertlar, men uzr so'rayman hammangizlardan. Avvalo onaxonni bo'yi 50 yosh ekansiz, men sizdan kattaman. Bu hayot. Hammaning hayoti qanaqa o'tadi o'zi biladi. Kimdir vaqti bor o'ziga qarashga, kimdir o'sha ovqatdan, ro'zg'ordan, sharoitni o'zi biladi. Keyin bitta muammo faqat onada emas, yoki bu kelinda emas, bitta qaynopa bor. O'zi aslida mana shu qaynopa kelishlari kerak edi. Masjidda onaxonning yonlarida o'tirishlari kerak edi. Hali videoda ham ko'rinib turibdi, 20-soniya o'tmadi video boshlanganiga. Men gapotmaganman, pel otmaganman, yig'lashdan boshlayaptilar. Videoni ko'ryapmiz. O'zi aslida agar meni ko'rib turgan bo'lsalar, iltimos sinim sizdan. Shu oilaga aralashmasangiz, shu kelin qaynanasiga qaraydi. Kelinning ota-onasini qarang, kelib o'tiribdilar. Hammamiz ani qizimiz bor. Hammamiz qiz o'stiryapmiz. Men qildim deyaptilar, xamiroqat ham qildim deyaptilar. Er xotinidan rozi, lekin betda opani shu agressiv kelinga nisbatan xatti harakati, kelinni yomon ko'rishida emasmikin balki. Chunki videodan bor-da, urush. Tushunarli. Endi mana uzr so'rayman, boya men bekorga jahl qilmadim. Har tugul men o'ylayman, endi hammaga yetib kelish kerak. Bitta ayolni ko'rolmasligi nafrat shu darajada kuchayib ketib, shuncha odam jinni bo'lib o'tiribmiz. Endi o'zingiz o'ylab ko'ringlar. Ko'rsatuvga olib chiqishni tashkillashtirgan, ariza bilan murojaat qilgan, holatni bir tomonlama qora qilib ko'rsatgan odamning o'zi qani? Chunki katta rahmat, ana endi sizga savol. Xo'p, bugungi ko'rsatuvdan nima natija bilan, nima bir yechim bilan ketmoqchisiz? Hamma narsani tashkillashtirgan, hamma narsani boshida turgan opamiz, sizni qizingiz. Mana shu narsani tashkillashtirdilar. Lekin o'zlari kelganlar yo'q, kasal bo'lib qoldim, mazam yo'q dedilar. Balki rostdir, balki yolg'on. Bugun ko'rsatuvdan qanaqa yechim bilan ketmoqchisiz? Marhamat. Shu aliment bo'yicha necha idoralarga bordim, o'g'limni topib beringlar deb qidiruvga berdik, qidiruvga berdik. A televizorga ko'ryapman, Rossiyadagilarni olib kelib alimentni to'lattiryapti. Bir O'zbekistondagi nahotki meni o'g'limni topolmasa. O'g'lingiz bir tayinli bir joyda ishlamasligi haqida hozir eshitdik. Undan ko'ra o'g'lim kelinim bilan kelsin uyga, xizmatimni qilsin, deyolmaysiz-a? Yo'q, dehqonovatga borib yashaydi, yashasin deyapti-ku kelin. Men turmush o'rtog'imdan qolgan uyda hayotga tashlab ketdim. Tushunarli, lekin u yoqda katta qizingiz, o'g'lingiz oilasiga tinchlik bermayotganiga nima deysiz? Qizim bir ovoz gapirgan yo'q. Sinim, agar qaynisingiz aralashmasa, qaynanangizni xizmatini qilib yashaysizmi? Qaynopam bo'lmasa, mendan norozi bo'lsalar, o'sha kuni ket desalar, men shunday qo'limni ko'tarib boraman ota-onamning uyiga. Demak, qaraysiz, agar qaynopingiz aralashmasa. Men qarayman. Men qarayman. Bir ham kamchilik bo'lsa, mayli, meni nima qilsalaringiz qilinglar. Yana bir narsada. Misol,
bu borishi mumkin, lekin men o'qishloqqa bora olmayman. Nima uchun? Sabab, chunki sabab juda ko'p. Sabab nimaga deganda, mana hozir qishloqdoshlar ko'rib turishdi. Chunki deganda, shunday men xo'p chiqib ketganimdan keyin onam shunday uchastkavoydan telefon qilib so'rangizlar. Meni o'g'lim urdi deb uchastkavoyga berdilar, sudgacha chiqardilar. Hattoki meni hattoki borki jarimaga tortirdilar. Endi men qaysi betim bilan qishloqqa borishim mumkin? Onasini urgan bola bo'lib, aslida buni onajon qilmaganlar opa qilgan. Tushunasizlarmi gap kattaligini? Rahmat katta. Qurishdagi bo'ldi, rahmat katta. Yana voqea kerak emas bizga. Biz sizlarning holatingiz bo'yicha deyarli hamma narsani tushundik. Ming afsuski, asosiy bugun yechim bo'lishida ishtirok etish kerak bo'lgan qahramon opangiz yo'q. Siz qizingiz bilan kelmabsiz. Hamma narsani tashkillashtirib, chiroyli qilib sizni kuzatib yuboribdilar. Bu tushunarli holat. Qurishdagi oxirgi yechimni bersangiz. Yechim mening fikrim bo'yicha bitta narsasi xarob. Agar shu holatda qolsa, uka ona alimentga berib bo'lganlar sud buyrug'i chiqib bo'lgan qarzdorligingiz mavjud hozir kunda. Bilmayman, 1 yillik mavjudmi, 6 oylik mavjudmi, unisini men bilmayman, ijrochingiz biladi. Ijrochi qarzdorligingiz bo'yicha aliment to'lashdan bo'yin tovladi, birinchi marta ma'muriyga, keyin chetga chiqishingizga zapret qo'yib qo'yadi. Undan keyin 122 modda bo'yicha jinoyat kodeksining 122 moddasi bo'yicha jinoiy javobgarlikka tortish darajasigacha olib borishi mumkin. Sizni hali yoshsiz, moddiy tomondan sharoitingiz bo'lmasdan to'lolmay qolgan taqdiringizda ham onangizga alimentlarini ish shu nuqtaga kelib qolishi mumkin. Bugun bo'lmasa ertaga bir kun kelib. Oldini aytib qo'yaman. Yechim nima? Yechim bor Amirxon. Bo'lgan ish bo'ldi. Aybdor kimligini ona ham tushunib oldi, bolaga ham tushunarli. Onajon, endi o'zingiz fikrlab, o'zingiz qaror chiqaring. O'zingizni tushunaman. Mana ham onam qishloqda yashaydilar, ularni ham atrofida ikkita singlim yoki boshqalar bo'lib, bitta fikr bersa, qolganlarning fikri ta'sir qilmay qolishi mumkin-da. Mana bu yerda ko'pchilikni, xalqni fikrini oldingiz. Azgina o'shadan kelib chiqib bir o'ylab ko'ring. O'ylab ko'ringda bitta fikrda qotmang. Qizingizning fikrida emas, qolganlarning fikrini ham inobatga oling-da, ona. Bitta holat Suhrob. Yechimi shuki Amirxon. Suhrob onasidan kechirim so'rab qishloqqa bormayman degan narsani mayli chetga surib qo'ysin endi. Kelinni olib borsin. Gapim. Shunda onani bitta qiladigan ishlari bar bolalar bollar. Ijrochiga borib yarim varoq ariza yozsalar, ijro varoqini qaytarib berish to'g'risida. Ijrochi shundoq ijro varoqini onani qo'llariga tutqizadi. Shunda Suhrobda qarzdorligi ham yo'qoladi. Boshqasi ham zapretlari ham yechiladi. Endi bu bir. Ikkinchi yechim. Suhrob, uka. Mana shu holatni tinchgina hal qilsa ham bo'ladi. Qanaqa? Opani chaqirasizlar. Voyatgandek borib, ona bilan alimentni ijro varaqasini qaytarib olasizlar. Zapretli yechil, qarzdorlik hammasi yopil. O'shanda ona bola qolgan aka-ukalarni ham chaqirib o'tirib bitta maslahat. Onajon, akajonlar, opajonlar, xotinim bilan opam chiqisha olmayaptilar. Kelinglar, menga ruxsat beringlar. Men ayolim bilan qatkadir borib, hozirgidek jahl qilib, onam qayda deb chiqib ketmasin, ruxsat beringlar. Haftada telefonlashib turaylik. Holimizda xabarlashib turaylikda. Kelinglar, men alohida chiqib ketib yashay yoki Rossiyaga borib ishlab kelay yoki Toshkentda borib ish topib ishlay deb tinchgina o'zaro kelishib chiqib ketsangiz bo'ladi-ku. To'g'ri. Men necha marta telefon qilganman endi. O'sha payt to'g'ri, u payt farzandli bo'lmagandi. Onam telefon qilgan paytim aytardilar, "Sen shu bolani yuzini ko'rguni qo'yninga olmagin, iloyim o'yligini ko'rgin." Deb necha martalar telefonga gapirgan. Suhrob, men bora olmayman u qishloqqa. Men qara, tur joyingdan. Qo'y mikrofonni. Bor onangni quchoqlab, yig'i ko'zi yoshingni onangni ro'moliga art. O'tir bor onangni oldiga. Jahlim chiqib ketdi mani, uzr. Uyat bo'ladi, onani ham yomonlaydimi odam? Xo'p, mayli, lekin men onamni qarayman, mayli. Onamni men qarayman, lekin opamni qaramayman. Bo'pti, uka, tushundim seni. Bor onangni oldiga o'tir. Xolisingiz onangiz oldilariga o'tir. O'tir onangni oldiga o'tir. O'tir, bor onangni oldiga. O'tirmaga men uchastkaga berdim. Katta rahmat. Xurshidga siz demak huquqiy borada demak maslahatingizni berdingiz. Men oldimga kelmasin. Qabul qilishsa, qabul qilishadi. Ustoz G'ulomiddin domlani eshitmoqchimiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Avvalo ota-onalar to'g'risida. Har kim o'zining fikrini bildirdi. Fikrlarga tashakkur.
quda taraflar. Quda taraflarga rahmat, tashakkur. Yaxshi qiz tarbiya qilgansizlar. Bitta narsa bor. Xurshid aka, men bu savolni hamma shu savolni beryapti. Och-och va ayt-ayt yo'q. Unda emas. Mana shu haqiqatni yaxshilab anglaysizlar. Hozir bu qiz yo ayta olmaymandi. Shu ayta olmagani yaxshi bo'ldi. Nimaga? Nimaga? Agar qaynopam falonni yo buzuqlik bilan yo poxolon qilgan, pistovon qilgan bilan qaytib keldi, yana shunaqa bo'ldi bir kundan keyin desa, buni hayoti tugadi degan. Nimaga? Desa, sen shundoq qilib, mana shundoq borib aytding, deb bunga kun ko'rsatmaydi qaytib bunga. Shunaqa savollar bo'ladiki, bu savollarni birov bermaydi. O'ylab ko'rish kerak-da. Mabodo bersa ham, sen aytish kerak emas. Bu savollar aytilmaydi bu savollar. Bu savollarga javob yo'q. Javob bo'ldi nima desa, hamma zarar ko'radi. Hiç kim fayda qilmaydi bu gapdan. Lekin bitta narsa bor. Bir erdan ajrashdi, kun ko'rmadi, baxt ko'rmadi, saodat ko'rmadi. Hatto aytishdi, farzand ko'rmadi, keyin yana yerga tegdi. Falon qildi, pistovon joyiga bordi. Bu ayolni aqlida, hayotida butun odamlarga nisbatan va xossatan shu xoladonda kelin yashab turgan bo'lsa, bunga nisbatan nafrati eng balandi bordi. Uni baxti ko'ryapti. Kelin yaxshi. Hattoyinki mana aytib turibdi. Qaynanam hali qaynanani bir yomon deganini eshitmadim bu qizi. Qaynanam nasihat qiladi, urushadi, hamma kelinlar ham urushadi deyapti. Bu juda go'zal gap bo'ldi. Lekin Xudo xolisa mana aytdi deysiz, agar siz chin ko'ngildan otasi ham o'sha hali opang qizingiz ham mayli qizingiz nariyoda tursin. Sizlar ikkalinglar rozi bo'lib chin ko'ngildan bag'ringizga bosib rozi bo'lib haqqiga duo qiling. Yaqin kunlarda inshaalloh bu bola kamol topadi, saodat topadi. Xudo xolisa ajammas fursatlar o'tib sizni yelkasiga ko'tarib hajga olib borishdi. Shunda mani gapimni eslaysiz. Onaxon, gapimni angladingizmi? Endi mana hozir o'sha Xurshid akam aytgan gap bo'ladi. O'g'lim, sen o'rningdan tur qani bir. O'rningdan tur. Va mikrofonni qo'y. Kelin sanam tur. Sanam tur qizim. Qani borib bir ona bilan Xudo xolisa men va'da qildim, inshaalloh bir chiroyli senga ish top beraman. Onani ham boqasan. Onaxon bo'pti tur. Yo, mikrofon. Burda nonga zor bergan joyim bor. To otasini oldiga bormasam hayotga o'g'limni kechira olmayman. Yo'q, yo'q, tag'o. Ekspertlarimiz, summa butun jamoa vaziyatni yaxshilash uchun qay darajada harakat qilishayotganini ko'rdingiz va ko'rsatuvdan keyin ham biz bu harakatlarimizni davom ettiramiz. Ishonamizki, tez orada vaziyat yaxshilanadi va bugungi ko'rsatuvni murojaatchimizning qizlari ham ko'radi va o'zi uchun tegishli xulosani chiqaradi. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi. Faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.